O'tgan zamonda qilgan gunohlarini o'rniga ularni gunohini yuvadigan yaxshi amali solihlar qilish va o'sha o'tkazvorgan narsalarini qazosini o'rniga qo'yishdi. O'zidan o'tib gunoh bo'lgan, namozi borida o'qimaydi, gunoh sodir etgan. Endi uni o'qib qo'yish kerak. Ro'zasi borida tutmagan, gunoh sodir bo'lgan. O'tgan zamonda. Endi bu tavba qildi. Nima qiladi? Endi shuni tutib qo'yadi. Birovni pulini olganida olib borib beradi. Ana o'tgan zamon, lekin o'rnini to'ldiradi. Ana uni ustiga yana xayri ehson qilib, o'sha o'tgan gunohlarini mag'firat bo'lishiga Alloh taolo shuni sabab qilsin deb xayri ehsonlarni bag'ishlaydi. Mana shu yerda men sizlarning e'tiborlaringizni bir narsaga tortmoqchimanki, ana shu o'tgan, o'tib ketgan narsalarni qazo qilish degan gapga. Birinchi Rog'ibul Asbihoniyning gunohni ta'riflashlarida ham aytuvdik. Imkoni bor narsalarni qaytadan qilish degan. Shu ikkovi bitta narsa. Bunga alohida e'tibor berishimiz hozir ba'zi bir taraflarda, jihatlarda, shaxslarda shayxga kelib bay'at qilib tavba qilsa, o'tgan namoz, ro'zalarini qazo qilmaydi, kechirilib yuboriladi, deyapti. Hozir rosa avj olgan bu gap. Nihoyatda cho'qqisiga chiqqan. Holbuki fiqh kitoblarimizda hammasi qazo namozini o'qiydi, qazosini, ro'zasini, qazosini tutadi. To'liq birorta kitobda bu narsa bo'lmaydi, qilmay qo'yaversin degan gap yo'q. Biror yerda. Mana hozir endi tasavvuf ilmini bobo karonlarini gapini aytyapmiz hozir. Shu ilmga asos solgan odamlarni, mana shu ilmni katta ustozlari, yetakchilari bo'lgan kishilarni kitoblaridan olingan gapni aytyapmiz. Haligi palonchi shayxga kelib qo'l berib tavba qilsa, namozini o'qimay, ro'zasini, qazosini tutmay qo'yaveradi deyotganlar o'zini otini to'g'ri yozisholmaydi. Shayxi ham, o'zi ham, boshqasi ham. Rus harflari bilan ham to'g'ri yozisholmaydi. Lekin davolarini qaranglar. Davolari butun islom ummati ijmo qilgan narsani inkor qilishdan iboratdir. Ana tavba, tavbani haqiqati demak o'rnini to'ldirish imkoni bor narsalarni o'rniga qo'yish bilan bo'ladi. Mana bu haqiqatni yaxshi bilish kerak. Mana shu gapni aytib yurganlar ko'zlarini ochsinlar. Alloh farz qilgan narsani o'rnini ado etib qo'yganini banda ketishi mumkin emas. O'shilarga xo'p, yaxshi. O'sha sen aytayotgan shayxinga qo'l ermasdan tavba qilsa kechavermaydi desa yo'q deydi, kechavermaydi deydi. Albatta deydi, mana shayximga borishing kerak deydi. Keyin deydi, ana keyin qazosini kechadi deydi. Bu mutlaqo to'g'ri kelmaydigan narsa. Hozir ko'p savol yurganimizda savollar tushyapti, kelyapti qog'ozlarda. Hammani gapi shu. Bu dangasalik bu. O'sha qazo namozini o'qishga chidamsizlik. Qazorini, ro'zani tutishga chidamsizlik. Shuning uchun mana shunaqa ishlarni, gap-so'zlarni chiqarib beryapti. Noto'g'ri, dalili yo'q, hujjati yo'q narsalar.